Assalomu alaykum, hurmatli birodarlar. Bugungi kungacha Do'stlik Aloqa Qayrinmoq fondidan juda ham ko'p ihsonlar bo'ldi. Alloh taolo rozi bo'lsin hammanglardan. Bemorlarga, yosh bolalar uchun, yo'q bo'lmasa bir kam ta'minlangan oilalarga berilyapti. Bu ihsonlarning orasida shunday ihson borki, biz bu hayotimizda qilgan ihsonimiz bu dunyodan o'tib ketsak ham albatta bu dunyoga borib turadigan sadaqai joriya ihsoni bor. Misol uchun aytadigan bo'lsak, bolalar uchun o'qish joyi, yo'q bo'lsa ko'prik, yo'q bo'lsa yo'l qurishliklar. Albatta bundan siz o'tib ketsangiz ham el foydalanyaptimi, sizga ihson borib turadi. Bugungi biz sizlarga e'lon qilayotgan ihsonimiz xuddi shu sadaqai joriya. Bu masjid uchun sadaqai joriya e'lon qilyapmiz, birodarlar. Bu masjidda ko'plagan dindosh birodarlarimiz foydalanishadi, tahorat olishadi, da'vatchi birodarlarimiz kelishadi, elni Allohga chaqirishadi va bu yerda ilm o'rganishadi, namoz o'qishadi, Allohga ibodat qilishadi. Siz bu dunyodan o'tib ketsangiz ham albatta insonlar foydalanadi va sizning oxiratingizga so'zsiz savobi borib turadigan amal. Birodarlar, o'zi aslida hayotimiz bir kunlik. Bugungi hayotimiz bor xolos. Birodarlar, kechagi hayotimiz o'tib ketdi. Ertangi hayotimiz kelishini bu Alloh biladi. Demak, bugungi hayotimiz bor ekan, bugungi hayotimizdan foydalanib qolaylik. Qo'limizdan kelganicha bu videomizni tarqataylik, elga e'lon qilaylik. Bu yerda biz hozir Alabqa rayoni Soqoloq ayilda turibmiz. Shu masjidni qurilishiga, ya'ni hozir qurilishi bitgan, lekin ichidagi remontlar qolgan. Hujrasi bor, tahoratxonasi bor va tashqi tomondagi ogrodeniyassini to'sishlik kerak. Shunga birodarlar o'z ihsoninglarni berishinglarni so'raymiz. Bugungi hayotimiz bor ekan, foydalanib qolaylik va Alloh uchun va o'zimizning oxiratimiz uchun ihson berib qolaylik, birodarlar. Hurmatli jamoat, bu masjidimiz katta trassani bo'yida joylashgan. Juda ham ko'p odam foydalanadi. Birodarlar, agarda kimdir bu masjidni ogrodeniyassini to'sib beraman desa, yoki hujrasini remont qilib beraman desa, yoki tahoratxonasini remont qilib beraman desa, biz telefon nomerlarimizni qo'yib ketamiz, bizga murojaat qilinglar. Alloh rozi bo'lsin. Qo'lingizdan kelganicha videoni tarqatinglar, shu jamoat uchun duo qilinglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.